Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana bugun Miyolbey o'zbeklar jamoati va bu yerda yana boshqa millatli musulmonlar tomonidan masjidimiz atroflari bahor kelganligi munosabati bilan daraxtlarni ortiqcha shoxlarini kesib, maydonlarini kengaytirib, jamoatimiz bu yerda qizg'in hashar uyushtirgan. Hashar lekin bugun osharsiz bo'lgan, inshaalloh oshari ham bo'lib qolar. Xudo xolasa. Mana bu yerda daraxtlar ortiqcha novdalar yerga osilganlari kesilib, mana bu yerda maydonni ancha joylarini egallab turgan daraxt shoxlari kesilib, yoshlarimiz ishlab mana masjidimiz bog'ini mana ko'rib turibsiz, shu bog'imizni kengaytirib, yozda farzandlarimiz mana batutlarda yana batutlarda sakrab, voleybol, basketbol, kerak kinaroq bir maydon qilib futbol o'ynasa ham bo'ladigan qilib bog'imizdan joy ochyapmiz. Inshaalloh bu yerdan unumli foydalanamiz, Alloh xohlasa yozda deb umid qilamiz. Mana bu bizning masjidimiz.